Ko'zim qorachig'i butun yer shari. Kulgim, qayg'ularim bani bashara. Mehrim, aql ko'zim ochar zotlarga, muhabbat, adolat, e'tiqodlarga. Ishim hayotimni qilgancha taftish, yurak notinchligin behasham aytish. Taajjubim badning beayovligi, yaxshining qobilu bo'sh ayovligi. Nafratim omaddan mast alaslarga, xalqning yuragini anglamaslarga. Ko'rganim majnuntol xokisorligi, ko'rmaganim unda xivich borligi. Aybim quruq so'zdan yonolmasligim, soxta buyuklarni tan olmasligim. Nodonligim ifor etishim talab, uchratganim gulmi yo sassiq alaf. O'ylamay qayfirib g'ajib tashlarin hosilni guldayoq chamalashlarim. Nodonligim yana aylanmay tilim, yolg'on mulozamat qilolmasligim. Kimga gul, kim uchun balki tikanman? Yurtim, xizmatingga yararmikanman?